Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xudo xohlasa, bugun Qo'shrabot Chorloqqa keldik. Og'iljon ukamiz Angliyada ekan. Bugun onajonimizga bugun Faxri shashlikdan shashlik bering, Faxri aka, dedi. Xudo xohlasa, berib qaytamiz birgalikda. Assalomu alaykum. Sog'lik, salomatligingiz yaxshimi? Charchamasdan, mana bu gullar sizga. Opasisiz. Marhamat. Rahmat. Pullarim, Salomat. Pullaring ko'p bo'lsin. Sog' bo'ling. Pullaring barakatini bersin. Ko'p yashanglar. Yaxshi topinglar, topganlaring to'ylarga bersin. Salomat bo'ling. Marhamat. Ana shu pullari barakali bo'lsin. Insonlar bersin. Otamga, Norbek ukamga katta rahmat. Salomat. Omadini bersin. Shunday bo'lsin, mana bu shirinliklar Baxtini sizlarga. bersin bolalarimga. Sizlarga ham rahmat. Salomat. Mana bu Faxri shashlikdan shashligi ham bor. Katta rahmat. Mana bu ichimligi ham bor. Charchamanglar. Salomat Bizga bo'ling. xizmat qilishlar. Sog' bo'linglar. Sizlarmi? Yolg'iz umidvorliging.